Bu sos bilan tayyorlangan har qanday salatingiz bomba chiqadi. Idishga mayonez, smetana, chesnok, limon suvi solib, yaxshilab aralashtiramiz. Ustiga xohlagan masalliqlarni solishingiz mumkin. Iceberg karami, pishloq, kolbasa, tuzlangan bodring va jo'xori solib, hammasini sousga yaxshilab aralashtirib olamiz va salat tayyor. Ishonavering, bu mayonez bilan tayyorlangan oddiy salatlardan 1000 marta shirin. Albatta tayyorlab ko'ring, yoqimli ishtaha.